assalomu alaykum youtube kanalimiz obunachilari sizlar bilan yana bir bor ismoilov ko'pchilik talablariga binoan dilis akkauntni va boshqa o'yinlarni ko'paytirish haqida video chiqarmoqdaman bilasizlar dilisi va boshqa ba'zi bir o'yinlarni o'zidan o'zi klonlab va boshqa narsalar qilib ko'paytirish juda qiyin ko'paytirgan taqdirimizda ham uning ichiga kirib o'ynab boshqa yangi akkauntlar ochishimiz qiyin bo'ladi va men hozir sizlarga qanday qilib ilovalarni haqqoniy tarzda beshtagacha ko'paytirish yo'llarini ko'rsatib o'taman avvalo biz birinchi bo'lib island ilovasidan boshlashimiz kerak uni play marketdan tortib olsak ham bo'ladi undan oldin ko'rdingizki mana hozir asosiy dlsmiz bor telefonni o'zida play marketdan tortilgan va shu island ilovasini tortganimizda telefonni ichida yana bir telefon paydo bo'lgandek bo'ladi bizda va uni ichiga ham ishxona deyiladi u unga ham play marketdan dilasini tortganimizda dilasi yana ikkita bo'lib ikkalasida ham yangi akkauntlar ochib bemalol biridan zerikkanimizda ikkinchisini o'ynashimiz mumkin hozir biz island ilovasini play marketdan tortib yuklab olyapmiz agarda u play marketda yo'qolib qolgan taqdirda ham uni google orqali qidirib island apk deb qidirganimizda uni topib yuklab olishimiz mumkin ko'pchilik dilasida bitta akkauntda o'ynaverib zerikib qolishadi va mana shu island ilovasi unda yordamga keladi island ilovasini mana tortib olamiz yuklab olamiz bor yo'g'i ikkiyu yetti megabayt bo'ladi o'zi uni o'rnatishni bosganimizdan so'ng tezda yuklab olinib bizda yangi ishxona bo'limi ochiladi redmi telefonlarda boshqacha samsung telefonlarda boshqacha bo'ladi bu ushbu ishxona bo'limi uni bemalol topishingiz mumkin oson ko'rinib turadi hozir video davomida ko'rsatib o'taman va mana mən. yuklab olindi uni ochishni bosib assept rozilikni berib ushbu ilova ishlashiga uning ichiga kirib bemalol boshqa sozlamalarga ham ruxsat berishimiz mumkin shundagina dlsni bemalol yuklab olib hech qanday megabaytlar sarflashsiz yuklab olishimiz mumkin island ilovasiga kirganimizda biroz mana shunday tekshiruv bo'ladi telefonga sozlanib olinadi va shu joyni o'zida fayllar va play marketlar yana bittadan bo'lib ko'payib qoladi ishxona bo'limida hozir uni ko'rishingiz mumkin ushbu telefon samsung telefoni bo'lganligi uchun mana shunday shaxsiy va mana bu yon tarafda ishxona bo'limi ochiladi ishxona bo'limiga kirganimizda mana shu islanddan yuklab olganimiz yangi play marketlar fayllar bo'limi ochiladi va biz avvalo play marketga kirib shunchaki dalas deb qidirib uni yuklab olganimizda hech qanday megabaytlar sarflanmasdan dlsni bemalol yuklab olishimiz mumkin va play marketdan birinchi navbatda google akkaunt kiritishga to'g'ri keladi birinchi bo'lib avval video davomida google akkauntni qanday ochilganligini ko'rsatib ham o'taman va bizda hozirni o'zida dls ikkitaga aylandi endi esa bu yog'iga e, ds yanada beshtagacha ko'paytirishga harakat qilib ko'ramiz play marketda islandga o'xshash yana bir parallel APK deb ilovasini qidirib ko'ramiz ushbu ilova ham island ilovasi bilan deyarli bir xil telefonimizda bor yo'g'i 22 MB joy oladi xolos ushbu ilova uni ham o'rnatib olamiz tezda hozir men dls admini bo'lganligim uchun menda juda ham akkauntlar ko'payib ketayotgan paytida mana shu ilovalar menga juda ham foydali bo'ladi asosan eng kuchli akkauntlarni shu island ilovasi islanddagi dalasa va asosiy dalasada de saqlaydigan bo'lsam boshqa oddiy akkauntlarni mana shu parallel app ilovalariga ilovalardagi dalasalarga o'tkazdirib qo'yaman ushbu parallel app va ilovalar bu bundan keyingi ilovalarni yuklab olganimizda birinchi bo'lib biz plyus addni bosib play marketni yuklab olishimiz kerak unda ham bizdan hech qanday megabayt talab etilmaydi yuklab olishda buning eng asosiy sababi biz dilisi akkauntni hozirni o'zida ko'paytirib olsak ham bo'lar edi lekin birinchi bo'lib play marketni yuklab olganimizda shunday tortib olganimizda ko'paytirib dilisi bemalol yaxshi ishlaydi agar siz play market siz d o'zini plusni bosib qo'shganingizda dilisga kirmay qoladi dilsda o'ynayolmaysiz to'g'rirog'i har bir ilovalarni ko'paytirayotganimizda birinchi navbatda biz google akkauntlar ochib olishimiz kerak ushbu ilovalarga shundagina dalasini bemalol yuklab olishimiz mumkin play marketdan alohida birinchi navbatda biz hisob yaratishni bosamiz va shaxsiy foydalanishim uchunga kirib yangitdan google accaunt ochib olamiz google ackaunt ochilayotganda ism familiya so'raladi bu yerga xohlagan so'zlarimizni yozib tashlashimiz ham mumkin lekin google bunday yozuvlarni ma'qullamaydi bunday ismlar familiyalar ham bo'lmaydi balki uni o'rniga biz shunchaki haqiqatga to'g'ri keladigan so'zlarni yozib qo'yishimiz kerak haqiqatdan to'g'ri keladigan bo'lsa keyingi bosqichga o'tiladi va buni ko'pchiligimiz ham biladigan mana bunday so'zlar bilan yozishimiz ham mumkin google accaunt ochayotganingizda mana shunday yillarini 2000 yillar atrofida qilib tug'ilgan sanalarni xohlagan sanalaringizni belgilab mana shunday erkak deb google accaunt ochsangiz bu juda ham tezroq bo'ladi hech qanday muammolarsiz keyingi bosqichda mana shunday google akkauntingizga murakkabroq parol o'rnatishingiz mumkin men hozir ismoilov 0714 deb parol o'rnatib ko'raman ushbu parolni ham murakkabroq parol deb hisoblaydi google shuning uchun parol hisobida o'tadi oddiy parollar qo'yish mumkin emas bir ikki uch to'rt shunaqa parollar oddiy bo'lib qolganligi uchun mumkin bo'lmaydi va keyingi bosqichimizda oxirgi bosqich desak ham bo'laveradi buni telefon nomer so'raladi ushbu bosqichda telefon nomerini ham kiritib kelgan smsni tasdiqlab google akkauntni ochganimizdan so'ng biz keyin dlsni plus belgisidan qo'shib olib bemalol uchinchi dilisini ham o'ynashimiz mumkin va hozir to'rtinchi va beshinchi dilisini ko'paytirsa bo'ladigan ilovalar ham mana shu parallel app ilovamiz kabi deyarli bir xil bo'ladi ularni ham mana shunday play marketdan yuklab olishimiz mumkin birinchisi bu ikki akkaunt deb yozganimizdan so'ng mana shunday parallel app ilovasi kabi shunday siyoh rang bo'lib bir xil rangda paydo bo'ladi u ham yigirma uch megabayt atrofida bo'ladi uni ham parallel app, -app ilovasi bilan bir xil qilib mana shunday yuklab olib uni ham ichiga kirib google akkauntlar ochib dilasini ko'paytirishingiz mumkin va hozirni o'zida navbatdagi ilovani ham ko'rsatib o'tmoqchiman chunki bularning ichki menyularini deyarli barchasi bir xil bo'ladi va oxirgi ilovamiz multipley app ilovasi bo'ladi uni ham play marketdan mana shunday qidiruvga yozib u ham yigirma ikki yigirma uch megabayt atrofida bo'ladi yuklab olishimiz mumkin va shunday qilib biz dilisini beshtagacha ko'paytira olamiz mana shu ilovalar yordamida endi yana bir bor sizlarni ogohlantirib qo'ymoqchiman chunki mana shunday talab ilovalar dilisa akkauntlar ochishni mana video davomida o'rgatdim va ushbu videodan foydalanib balki undan oldin ham bilgan ba'zi bir moshenniklar dilisa akkauntini sotaman deb odamlarni aldab ketishi mumkin chunki birinchi dilissiga kirib akkauntni sotib bo'lgandan so'ng ikkinchi yoki uchinchi ilovalariga kirib ushbu akkauntini qaytib olish ham mumkin endi ular shuning uchun men ularning ko'plab savdolariga umuman o'rtaga turib bermayapman to'g'ri tushunasizlar sizlar ham mana shunday hushyor bo'lib dilis akkaunt sotib olayotganda hamma dilissini tekshirib olishga harakat qilinglar shunday qilib ushbu videoyimiz ham o'z yakuniga yetdi sizlar bilan ismoil bo'ldi keyingi videolarda ko'rishguna